Dunyoda shunday bir joy bor. U haqda deyarli gapirishmaydi. Gapirganda ham faqat qora bo'yoqlarda eshitishga o'rganib qolganmiz. Afg'oniston deganda ko'z oldimizga faqat urush, xavf va zulmat keladi. Va shu zulmat ichida go'yo odamlar bor. Ular xorijda yashaydilar, lekin o'zlarini O'zbekistonga begona deb bilishmaydi. Ular bizdan yiroqda, lekin mutlaqo begona emas. Bizga yaqin, ammo o'rtada masofalar bor. Bular o'zbeklar, Afg'oniston o'zbeklari. Siz yangiliklarda ko'radiganlar emas, darsliklarda yozilganlar ham emas. Ular bizning tilimizda gaplashadi, biz tinglagan musiqani eshitadi, bizning taomlarni tayyorlashadi, lekin butkul boshqa voqelikda yashaydi. U yerda chegaralar shunchaki xaritadagi chiziqlar emas, balki bir millatni ikkiga ajratib qo'ygan og'riqli taqdirlardir. Ular kim? Nima uchun u yerda qolishgan? Va butun dunyo tushunishdan qo'rqadigan mamlakatda o'zlikni saqlab yashash aslida qanday? Bu quruq siyosat yoki zerikarli yangiliklar emas. Bu chegaraning narigi tomonida qolib ketgan qondoshlarimizning hayoti va ehtimol biz ular haqida bilishimiz kerak bo'lganidan ancha kam bilamiz. Men yana Afg'onistondaman. Ikkinchi marta kelishimning aniq sababi bor. Afg'onistondagi 10 million o'zbek haqida katta bir ko'rsatuv tayyorladim. Faryob viloyatiga, Juzjon viloyatiga va boshqa shimoliy viloyatlarga borib, o'zbeklarning hayoti, yashash tarzi, ularni bugungi kunda o'ylantirib turayotgan muammolar haqida gaplashdim. Va albatta ularni O'zbekistonga nima bog'lab turadi, shular haqida ham fikrlarini so'radim. Ushbu video Vatandoshlar jamoat fondi tomonidan ularning hamkorligida tayyorlandi. O'ylaymanki, bu video sizlarga manfaatli bo'ladi. Like bosing, bu videoni insonlarga, yaqin do'stlaringizga jo'nating. Ketdik. Ko'pincha biz Afg'oniston o'zbeklari deganda, ular Markaziy Osiyo, ya'ni O'zbekiston hududidan shu yerga Afg'onistonga kelib qolgan o'zbeklarni nazarda tutamiz. Lekin tarix aslida boshqacha haqiqatni so'zlaydi. Bugun biz suhbatlashmoqchi bo'lgan o'zbeklar o'zlarini Afg'onistonlik deb hisoblashadi, lekin ular afg'onlar emas, balki o'zbeklar, asl turkiylar, bizning qondoshlarimizdir. Afg'onistonning shimoliy qismida yashovchi o'zbeklar yurti tarixda Janubiy Turkiston deb atalgan, ya'ni hozirgi O'zbekistonning bir qismi hisoblangan. Turkiston so'zi turklar yurti degan ma'noni anglatadi. Tarixda bu hudud Kaspiy dengizidan Gobi cho'ligacha, Ural tog'laridan Hindukush cho'qqilarigacha bo'lgan juda katta maydonni egallagan. Janubiy Turkiston esa Amudaryoning so'l sohili, ya'ni hozirgi Afg'onistonning shimoliy 11 viloyati: Balx, Faryob, Juzjon, Qunduz, Tahor, Badaxshon, Bag'lon, Samangon, Saripul, Badg'iz va Hirot tarixan Janubiy Turkiston deb yuritilgan. Hozirda ushbu viloyatlarda 10 milliondan ortiq o'zbek yashab kelmoqda. Nima uchun biz Afg'oniston o'zbeklar haqida kam ma'lumot bilamiz? Oxirgi 40-50 yil davomida bu yerda notinchliklar tufayli o'zbeklarning boy madaniyati va urf-odatlari urush changlari ostida qolib ketdi va biz ularni urush prizmasi ostida ko'rishni boshladik. Shu tariqa afg'on o'zbeklari, Janubiy Turkistonliklar bilan bizning aloqalarimiz uzildi. O'zbekiston o'zbeklari bilan Afg'oniston o'zbeklarining aloqalari Buxoro amirligidan keyin uzilib qoladi. Shu hududga o'zbeklar juda yomon kunlarni boshdan kechirganliklari uchun hozirgi O'zbekistonning sharoitini eslab nima qilib, u yerdagi xalqdan araga yomon bir uzilish tushgani uchun haqiqatan Afg'oniston har birta o'zbeki 11 millionta o'zbek bo'lsa ham O'zbekistonlar bilan yaqinlashishni istaydi. O'sha intiqlik bor, o'sha nima bor. Shu uchun O'zbekistondan birorta xabar bilan yaxshi xabar birorta keladimi, uni haqiqatan o'z oilasidek qabul qilishga harakat qiladi. Bu bilan O'zbekiston o'zbeklari, men ham 2 yil O'zbekistonda bo'lganman, juda oz bilar ekanlar. Ayrimlar hech bilmasligi meni juda u yerda bordim. 2 yil 2019 dan 21-yilgacha men Samarqand davlat universitetida magistraturani o'sha yerga o'qidim. Mening kursdoshlarim bor edi. Ular menga Afg'onistonda sizlar oilada ham shunaqa o'zbekcha gapirasizlarmi dedi. Menga yomon tuyulardi-da. Ular nega endi shu 10 ta 11 ta viloyatda 11 million balki undan ko'proqdir, aniq emas. Shuncha o'zbek, turkman borligidan ular nega bexabar? O'zbekistonga nega bunaqa odamlar xabarsiz qoldirilgan? Bunga men achinardim juda. O'sha yerda ba'zi gazetalarda, ba'zi TVlarda yo boshqa bir muxbirlar so'roq berganda Afg'onistonda ham o'zbek bormi yoki Afg'onistonda ham maktab bormi? Shunga o'xshash so'roqlar berilgan. Ammo bizning bag'rimiz shu tutilib, bo'g'zimiz tutilib, ko'zimizga yosh kelib javob bergan. Millat O'zbekka kelmoqchi bo'lsa, 7000 dan ortiq o'zbek Afg'onistonda yashaydi. Ammo maktabni hisoblasangiz har viloyatimizda
400-350 maktabdan iborat. Har tumanimizda 50-60 maktab bor. Ammo bu narsalarni yo'q qilish haqiqatda bizga og'ir tomon bo'ladi. Borib kelish imkoniyati ularga berilmagan bu tarafga. Ammo Afg'onistondan O'zbekistonga ko'pincha o'zbeklar, boshqa millatlar Afg'onistonga kirib chiqqan o'zbeklar. Ammo O'zbekistondan endi rivojlanib, masalan, YouTube kanallar yoki muxbirlar, yo shoirlar, yo mutashabbislar yoki ijodkorlar, yo tadbirkorlar kelib endi Osiyoda qo'shma bozor orqali kelib nima qilyaptilar? Bizni asli urug'imiz Samarqandga boradi. Biz Samarqandlik o'zimiz, asli bobolarimizdan bir necha urug' oldinga bormoqchi bo'lsak, Samarqandga bir taqilamiz. Masalan, shunga o'xshash Samarqanddan ancha insonlar bor bu yerda, yo masalan Buxoroy Sharifdan yoki qolib bersa Toshkentdan qancha bobolar shu yoqqa o'tib qolgan, o'sha davrda qochdi bo'lgan davrlarda kelib qolganlar bular. O'zimni otimni Nurlo. Mana shu hamma o'z g'aribkor, mana shu yerga g'alta kiroga qilamiz. Qancha pul topasiz kuniga bir kunda? Bir kunga mana shu yerga 40 rupiya, tinon bersa 100 rupiya topdim. 100 afg'oniymi? Ha, 100 afg'oni. 100 afg'onigacha topasiz. Ha. O'zbekiston borsam, Qozog'iston borsam, Buxoroga ketsam, Buxoroga ota bobom Buxorodan naslimiz Buxoro shahridan. Beri kelib mojiran bo'lib qolganmiz. Bobomlar o'lib ketgan, otam o'lib ketgan. Bu yerda Buxorodagi qarindoshlar topib gaplashmoqchisizlar. Ha, qarindoshimiz bor. Neredaligini bilmayman qaysi mavqeda Buxoroda. Nechta farzandingiz bor? Birta farzandim bu mana shunchada, boshqasi qiz. Ular bo'lsa maktab mullaga qo'yaman. O'zim hech narsa bo'lmadim, sizlarga maktab gaz qilarman, gadoylik qilarman, sizlarni o'zimday bo'lmay, sizlar o'qinglar. Men ismim Zabiyullo, Ulusoliy Anxoydan, viloyat Faryobdan men opajon. Nima uchunki Nima ishlar qilasiz? bu yerda nonboychilik qilamiz. Nonboychilik. Ha, nonboychilik. Kuniga qancha topasiz? Kuniga bo'ladi, Xudo rizq ya'ni 700-800 qoladi. Bir kunda qoladi. Ha, shukr alhamdulillah. Mani otim Ramonberdi, qassob. Bir kunda qancha pul topasiz agar siz bo'lmasa o'rtacha? Endi taxriban 1000, 2000, 3000 shu o'rtalarda tayyorda topamiz. Birinchidan men ismim Mujibullo, viloyat Faryob, Ulusoliy Anxoydan bo'laman. Men Pelan daftar ittisolotga, ya'ni shabaka simkorga gordman. Bali, simkor. Taqriban bu yerga ota bobolarimiz shu O'zbekistondan kelgan. Bizning asli joyimiz Andijondandir. Shu yerga yashaydik, bizda ketganimiz yo'q. Shu yerga tug'ilganmiz, shu yerga katta bo'lgan, shu yerga ishlaymiz inshaalloh. O'zbekiston bilan Afg'onistonning o'rtasida qanaqa farq bor? Farq juda ham ko'p. Masalan, ya'ni qaysi bir farqlarini aytay sizga. Bu yerga o'zingiz xabaringiz bor, doim mardum urushga, janjolga, jangda rohat zindagi qila olmaydi. Ammo u yerga biroz rohatlik bor. Ya'ni mardum shuning uchun istaydiki, O'zbekistonda zindagi qilsa. Har kim ham, har inson ham rohatlikni xohlaydi. Biz xohlaymiz, O'zbekistonliklar kelsin, bizlar bilan ya'ni sirdosh bo'lsinlar, bilmaganimizni o'rgatsinlar, ya'ni ko'rkasinlar. Biz ham ya'ni ularni ko'rmagan zotni kelsinlar, bu yerga ko'rsinlar va do'st bo'laylik. Bir daha degan boraylik, ular ham kelsin. Inshaalloh qavm do'st, shu raqam zindagi qilaylik, degan zindagini pesh olib ketaylik shu raqam. O'zbekistondagilar bular o'ylaydiki, biz O'zbekistonda, Afg'onistonda o'zbekman desa, qachon borgan deysiz? Bu yerdan qachon o'tgansizlar, qachon ketgan desa, kelganlar bo'lgan, masalan, Amir Olimxon bilan qochib kelganlar bor, ruslarning urushlaridan keyin. Xudoyxon bilan kelganlar ham bormi? Xudoy bilan kelib, masalan, Kobulda, Parvonda, bu zamonlarda kelib juda kam odamlar kelganda, 1000 ta, 2000 ta kelgan. 10 million o'zbeklar ota bobodan, bobo ajdoddan bu yerda yashaydilar. U Navoiy hazratlarini masalan to'ploqlar shurda, Lutfiy masalan Hirotda tug'iladi, Hirotda yashaydi, Hirotda o'ladi, 99 yil umr ko'radi. U Lutfiydan bizlar u tomondan kelgan desak, Navoiydan kelgan desak,
bu Xitoydan ham kelgan desak, bular men nazarimda noto'g'ri bir nimalar. Bu Afg'oniston hududiga o'zbeklar kelganda yo kelgan, qochib borgan desa, ular tarixda boshqatdan o'qishlari kerak. Janubiy Turkiston azaldan bo'lgan, turklar yashagan, aynan shu o'zbeklar yashagan, bu xato fikr. Afg'oniston o'zbeklarini til masalasi juda ham qiynaydi. Ular o'zbek tilini saqlab qolish va uni yanada boyitish, rivojlantirishga harakat qilishmoqda. Lekin ularning kuchi bu yerda juda ham kam. Ulg'ayishida, ya'ni o'sishida to'sqin bo'ladigan omillar nima? Moddiy, madaniy, ma'naviy himoya bo'lmaymiz. Shuning uchun bizning tilimiz, albatta bizning tilimiz, omma tilimiz, xalq tilimiz, ya'ni muhoviraviy tilimiz o'lmaydi bu. Chunki men qilgan tahqiqimning natijasida 95% hanuz ham uylarda oilalar o'z onalar bolalari bilan o'zbekcha so'zlashadi. Lekin bu til faqatgina so'zlashuv tili emas. Albatta. Ana adabiy tilni biz ulg'aytirmoqchi bo'lsak, adabiy til uchun himoya, moliy himoya kerak. Xo'p, siyosiy himoya kerak. Bu moliy himoya bo'lgan paytda bizlarga masalan bizning hatto bizlarning yozgan maqolalarimiz chop bo'la olmaydi. Chunki bizlar moddiy himoya bo'la olmaymiz. Yo bizlarda yangi manbalar yo'q. Masalan O'zbekistonda yangi chop bo'ladigan narsalar bizning qo'limizga yetib kelmaydi. Do'stlar, biz hozir Afg'onistonning Faryob viloyati Anxoy tumanidamiz. Bu yerda o'zbeklar juda ham ko'p va biz hozir o'zbek tilida o'qitiladigan, o'zbek tili sinfi bor bo'lgan maktablardan biriga keldik. Yangiyo'l xususiy maktabi. Ushbu maktabda 1000 dan ortiq o'quvchilar o'qiydi va hamma o'zbek tilida gapiradi va ularda haftada 3 soat o'zbek tili darslari bor va biz bu maktabda o'qituvchilar bilan gaplashamiz, o'quvchilar bilan gaplashamiz. Mana hozir o'quvchilarni qurshovida o'tiribman. O'zbek tilida salom berishadimi? O'zbek tilida salom berishadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Mening ismim Mustafa, otamning oti Muhammad Nasim. O'zim Yangiyo'l shahrida o'qiyman. Yangiyo'l maktabida o'qiyman. Assalomu alaykum Asadulla aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum sizga. Yaxshimisiz? Bizni bugungi Yangiyo'l xususiy o'rta maktabimizga O'zbekiston Respublikasidan xush kelibsiz. Qadamlaringizga o'tkir hasonatlar bo'lsin. Men Said Asadulla Bashosh, Yangiyo'l xususiy o'rta maktabining o'zbek tili va adabiyoti o'qituvchisi. Hozirgi kunda bizni Yangiyo'l xususiy o'rta maktabimizda 1500 talabaga yaqin yosh, ya'ni o'g'il va qiz bolalar ta'lim oladi. Kel, marhamat. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom bolalar. Uzr, sizni darsingizni bezovta qildik. Hozir nima fan bo'lyapti? Nima dars bo'lyapti? Dari tili. Forscha tili. Forscha tili bo'lyapti. 5A sinfi. Hozir o'zbek tili ham o'qiydi bulardan. 12 fanga yaqin bular fanlardan dars olishadi. Bularning ichida asosiysi o'zbek tili ham bor. Har haftada bularga 3 soat o'zbek tili dars o'tiladi rasmiy shaklda. To'garaklar bor, farhangiy to'garaklar bor. Masalan, tadbirlar bo'ladi. Bularda tadbirlarda har bitta yigit, qiz bola, o'g'il bola faol qatnashib ular faxriyorlik oladilar. Bular urush yamondir, yomon zararlidir har zamon. Bashar topar hamisha sulhdan amnu amon. Sulh yaxshi ne'matdir, bizlarga g'animatdir. O'qishning o'zi qursin, osili falokatdir. Urushdan dod faryod qilgay olamni barbod. Bahar keldi, bahor gul bahor, erib bitdi oppoqor. Uchib keldi qushlar jon, daraxtlar toqdi marjon. Suvlar oqar shildirlab, yulduz boqar mildirlab. Chumolilar yarashar, sho'x bulbul saylashar. Quyosh nurlarini sochdi, atir gulg'uncha ochdi. Bog'da qizil lolalar terib ol bolalar. Rahmat, rahmat. Albatta bizning maktablarimizda o'zbek tilini biladigan tilshunoslar kam bo'lgan, o'zbek taxassuslari kam bo'lgan. Shuning uchun o'zbeklar yoki bizlarda Taxorda o'zbeklarimiz bor, Badaxshonda o'zbeklarimiz bor, ammo u yerlardagi maktablarda o'zbek tili tadris bo'lmaydi, dars berilmaydi. Dars berilmagan u talabalar universitetga keladi, bizning talabamiz bo'lib keladi, u bechoralar
ya'ni birinchi qadamni universitetda boshlaydi. O'zi o'zbek, ya'ni omma tilini, xalq tilini biladi, adabiy tilni bilmaydi. Adabiy tilni o'rganish uchun yomon qiynaladi bu. Bizlar bu narsa uchun ko'p qiynalamiz. Shuning uchun bizning mushkullarimiz bizning maktablarimizda ham bor. Bizlarning maktablarimizda Mutaxassislar yetishmaydi. O'qituvchilar kam. Faryobni, Anxoyni masalan o'z ulusvolligimni, o'z yashaydigan yurtimni aytsam, u yerning maktabida yaxshiligi shu yerdaki mukammal masalan fizik bo'lsin, tarix bo'lsin yoki jo'g'rofiya yo biologiya bo'lsin, hamma mazmunlar o'zbek tilida tadris bo'ladi. O'zbek tili alohida, o'zbek adabiy tili alohida ham tadris bo'ladi. Shular ham forschada yozilgan bo'lsa ham o'zbekchada tashrif qilinadi. Afsuslar bo'lsinki, biz Anxoyda o'zbeklar yashaydigan joyda o'zbek maktabi topolmadik. Faqat o'zbek tili xorijiy til sifatida 3 soat haftasiga o'qitiladi. Bu juda ham kam. Odamlar ba'zilarida o'zbek tiliga tushunmayapman, chunki ular adabiy tilni bilishmaydi. Chunki adabiy tilni bilmasligining sababi maktablarda adabiy til o'qitilmaydi va bu bo'yicha tadqiqotlar qilinmaydi. Tadqiqot qilish uchun bunga yetarlicha mablag' sarflanishi kerak. Xullas, boshidan kelaylik. O'zbek tilini holati qanday hozirgi paytda Afg'onistonda? Mana o'zingiz Balxdan, Mazor Sharifdan esladingiz. Bundan 25-30 yil oldin Balxda bo'lsangiz, aynan Anxoyda edi. Anxoyda masalan o'zbeklar ko'chada, ko'yda, buyda, bozorda o'zbekcha gaplashardilar. Gaplasharkanlar endi 30 yil oldin. Mana endi 30 yilda nimasida biz Maymanadan borgan yoki Javuzjondan, Balxdan borgan, Anxoydan borgan bo'lmasa, shaharning tili butunlay forscha bo'lgan. Butunlay odamlar savdo, sotiqini nimasini bu yerga boshqalar ham kelgan, lekin shu o'zbek tilida o'sha tavajjuh qaratilmaganligi, o'zbek tilining inobatga olinmaganligi sabab bo'lganki, biz Balxdagi bir shaharni kam-kam oz qo'ldan bersak. Biz endi o'zi aytib o'tdingizki, bizni maktablarda, men o'zim maktabda o'zbek tilida dars o'tilmagan. O'sha xorijiy til sifatida ham biz dars ko'rmaganmiz. Umuman o'zbek tilini o'qimagansiz maktabda? Maktabda 4 yil universitetda o'qidim o'zbek tilini. Xudoga shukr, shu oldingi sharoitda viza masalasi yaxshi bo'lgani uchun men borib har qanday qiyinchilik bo'lsa ham bu yerda hech bo'lmasa o'zbek tilini yaxshi o'qib, yaxshi yozishni o'rganib keldim u tomondan. Boshda yaratilgandan beri hozirgacha o'zgarmagan. Qachondan beri? 20 yil bo'lgandir. 20 yildan beri darslik o'zgarmagan. O'zbek tili darsligi o'zgarmagan. Lekin til o'zgargan-ku. Tilda ko'pchilik til yangilanadi-ku har doim. Yangilangan, o'zgarishlar kelgan. Ilm yuksalib boryapti, imkoniyatlar ko'payib boryapti. Hozir o'sha yozilgan tayyorlangan darsliklar ham hukumat tomonidan butunlay o'zbeklarga o'qiyotgan maktablarga teng chop etilmagan, nashr etilmagan. Do'stlar, biz hozir Faryob viloyatining Anxoy tumanidamiz va men o'zbek oilalaridan birida mehmonda bo'lib turibman. Hozir mana Anxoyni markazida turibmiz va bu bino o'zbek oilalari yashaydigan bino. Mana yoningizda do'kon bor. Teparoqda mana 5 qavatli uyni blokini ko'rishingiz mumkin. 5-qavatida o'zbek oilasi yashaydi va 1-qavatdan to 4-qavatgacha bular ijaraga berishgan. Mana yonidagi esa bu dorixona hisoblanadi. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Va bu yerda esa tibbiyot markazi joylashgan. Qani ketdik, hozir biz sizlarga 5-qavatga ko'tarilib o'zbek oilasini hayotini ko'rsatamiz. 1-qavatdamiz. Bu odatiy o'zbek oilasining uyi hisoblanadi. Deyarli barcha ko'plab uylarda mana shunaqa qavatlar joylashgan. Mana xuddi bizning podyezdimizga o'xshagan, ya'ni podyezd deymiz, biz yo'lak, xuddi shu mana shu yo'lakka o'xshagan yo'lakda ko'rishingiz mumkin. Bu 2-qavatda ijaraga berilgan uylar bor. Aslida bunday uylar juda ham ko'p. Ko'plab joylarda shunday quriladi uylar, loyihalashtiriladi. Qani ketdik yana ko'tarilamiz. Mana biz oxirgi qavatga yetib keldik. Bu yerda eng ahamiyatli tomonlardan biri shundaki, mana bu bizni sizlarning chap tomoningizdagi, bizning o'ng tomonimizdagi joy bu mehmonlar uchun alohida xona hisoblanadi. Bu yerda esa mezbonlarning uyi hisoblanadi. Ya'ni bu yerda agar mehmonlar keladigan bo'lsa, bemalol mezbonga xalaqit bermagan holatda, bir-biriga xalaqit bermagan holatda kelishlari mumkin va hammom ham ichida. Qani ketdik ko'rsatamiz. Mana kirishingiz mumkin. Bu yerda katta xona va kelgan mehmonlarning hammasi mana shu joyga joylashadi. Ko'rsatishingiz mumkin mana atrofni. O'ylashingiz mumkin, ya'ni Afg'onistonda shunaqami deb.
Albatta, mana men bir necha kundan beri men bu yerda mehmonda bo'lib turibman va sizlarga bir ahamiyatli tomonlaridan birini tushuntirib o'taman. Mana har bitta kelgan uyingizda mana shunday bir ko'rpachalar bo'ladi va bu ko'rpachalar juda ham og'ir hisoblanadi. Mana bu yostig'ini o'zini ko'tarsangiz juda ham og'ir. Necha kilo paxta solinadi bilmayman. Bu yerda o'tirganingizda o'zingizni maza qilib erkin his qilasiz va gilamlarga e'tibor bering. Bu yerda gilamlarni bular qolun deb atashar ekan. Gilamlar ham juda ham chiroyli ishlangan va faqatgina mehmonlar uchun emas, balkim mezbonlar uchun ham bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. Bu yerda esa albatta televizor bor. Maza qilib televizorda tomosha qilsangiz bo'ladi va eng muhimi, bilasizmi, bu yerda mana hojatxonasi bor. Bemalol hojatxonaga mehmon kirib, ichkaridagi mezbonlarni xijolat bo'lmagan holatda kirishi mumkin va bilasizmi, ko'pchilik uylarda mana bunday AC deydi, ular konditsionerlar ham bor. Xullas, hamma sharoitlar bu yerda yaratilgan. Mana bu yerda esa mana pardani ortida bu balkon hisoblanadi. Biz u yerga ham kirib ko'ramiz. Ketdik. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham bir chiroyli joy, balkon hisoblanadi va juda ham katta bir nima deydi? Maydon hisoblanadi va u yerda siz butun Anxoyni tomosha qilishingiz mumkin. Anxoyda yomg'ir yog'moqda va shahar ham o'zgacha bir go'zal. Kechki shaharni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Mana bu yerda mana tepada siz antennani ko'rishingiz mumkin. Bu kabi antennalarni har bitta uydan topishingiz mumkin. Imkoniyati yetarli bo'lgan odamlar o'zlari bu antennani sotib olishmaydi, balkim ijaraga, yillik ijaraga olishadi, oylik ijara, yillik ijaraga olishadi va uylariga shuni o'rnatib qo'yishadi. Va shuning natijasida uylarida bemalol Wi-Fi, aloqa, internet hammasi ishlaydi. Siz ham o'zbek oilalariga, Afg'oniston o'zbek oilalariga tashrif buyurishni xohlagan bo'larmidingiz? Albatta buni kommentariyada yozing. O'zbek oilalarini yashash tarzi sizlarga yoqdimi? Uy sizlarga yoqdimi? Kommentariyalarda fikrlaringizni yozing. Men atim Muhammad Anvar, shahri Mazar Sharifdan bo'lamiz. Hozir anor suv yerda sotishamiz. Siz hozir bundan oldin gapirib berdingiz-da, o'zbekman dedingiz-da. Bizlar o'zbek. Ota-bobolaringiz qayerdan kelib qolishgan? Ota-bobolarimiz asli o'zbek. Bizlar Buxorodan Olimxonni vaqtida shu Karki degan joydan shu urushda bu tomonga o'tishib ekanlar. Amir Olimxonni davrida ishlagansiz. Vaqt bobolarimiz shularning davrida ishlash ekanlar. Qanaqa lavozimda bo'lishgan ular? Ular mingboshi, 90 boshi shu nimalarda bo'lishganlar. Bizda shu muammolarimiz gurunglarni aytib beradi. Shunday vaqt urush bo'lgandan so'ng daryodan bu chetga o'tishganlar. So'ng yana borishmoqqa kuch-quvvat qolmagan ekan ularda. U tarafni shu nimalar olib ekan ularning joylarini. Keyin shu bilan Afg'onistonda qolib ketdik. So'ng Afg'onistonda qolib ketdik. Hozir oilalarimiz xeyli katta. Bir 200-300 o'ymal bor bizda alhamdulillah. Shu bir 100 o'ymali bu yerda bo'ladi, bir 200 o'ymali u tomonda bir yarim soat yo'l uzoqroq o'rda bo'lishadilar. Hozir bizda shu yerda bo'lishadi. Siz yana bordim dedingiz-a? Ha, yana bordik Toshkentga. Ya'ni Toshkentga borishdik. Taassurot xeyli xush bo'ldik. Ota joylarni ko'rishdik, ana ziyoratlarni ko'rishdik. Endi ota, bobo bor joylarni ko'rishdik. Xeyli yuragimiz xush bo'ldi. Endi inshaalloh bormoqchimiz bizda, xeyli xush. Yana bormoqchisiz? Ha, inshaalloh bormoqchim. Yo'l ochilishda boramiz inshaalloh. Men Ferozbek Shamsiman, viloyat Faryobdan, Ulusvoli Shirintagob, Qariyay Fayzoboddan Mazor Sharifga yashayman. Afg'onistonda o'zbeklarning tiliga dari va pashto bu narsalar aralashgan. Sizlarning tillaringga va Turkmaniston, Tojikiston, O'zbekiston tillaringga sizlarga ruscha qo'shilgan. Biza birga nima uchun Afg'onistonga o'zbek mardumi tojik ko'p, pashto zubon qavmlar ko'p. Bular ko'p, bular bilan biz aralashib ketganmiz. Sizlar bilan birtagina lajabimiz, zabonimiz farq etadi. Taqriban Afg'onistonga taqriban 12 million nufus o'zbek bor. 12 million o'zbek bor, Herotga bor, Bodg'isga bor, Faryob, Javuzjon, Sarpul, Mazor Sharif, Samangon, Bag'lon, Badaxshon, Taxor, Qunduz bularga o'zbekcha ko'p. Xususan Faryobning o'zi 90% dan ko'proq o'zbekdir. Javuzjon 70%, 60% dan ko'proq. Mazorda o'zi taqriban 70% dan ko'proq o'zbek bor. Samangon ham shu raqam, Taxor, Badaxshon bularga. Bilumum samt shamolga
%100dan taqriban 85 yo 90% o'zbek bor. Samt shamolga 9 ustonga 9 viloyatga. U yerotgan o'zbek bor. Bali o'zbek bor, yerotgan o'zbek bor. Dunyoda g'arbda sizni o'zbek deganda, O'zbekiston deganda dunyoda qancha o'zbek bor deb o'lchash mumkin. Qancha o'zbek Nufuziga qaraydi. Nufuziga qarab ahamiyat beradi-da. Turkiya bugun aytadiki, men o'zim eshitganman, siyosatchilarning nimasidan, tilchilarning nimasidan, dunyoda 4 kishidan 1 kishi turkcha gapiradi deydi. Qoyil. Endi u uncha qilgan xarajati u nimasi uchun kam narsami bu? Ya'ni bu xarajatga qaraganda katta gap-ku bu. Turkiya turkiy tilni o'sha xalqaro tillar qatorida ko'tarish uchun ish qilyapti-da. Va u yerga sonra qancha odamlar masalan Afrikada borib Turkiya o'sha o'zini harbiy nimasini nima qiladi? Poygoh o'sha harbiy nimasini ijod qilishga harakat qiladi. Boshqa dunyolarga ijod qilishga harakat qiladi. U o'zini o'sha joygosini dunyoda o'sha dunyodagi nimalarni bo'lib olish uchun desammi, dunyo siyosatida o'zini kattaroq bir maydonda ko'rish uchun ular harakat qiladi-da. Keyin O'zbekiston ham Afg'oniston xalqining yordam berishi bilan O'zbekiston kelajakda masalan yaqin 10 yil ichida O'zbekiston nimasi 60 million deb iddio qilish mumkin. Xalqaro miqyosda ularga 60 million nufusim bor, 60 million o'zbek bor, 80 million, 100 million o'zbek bor deb ularni ham iqtisodiy jihatdan, ham siyosiy maydonda o'zini so'zini ko'proq beradilar keyin. Boshqa xalqaro maydonda buncha o'zbeklar bor bu. Masalan bir yakka bu kishi O'zbekiston prezidenti bo'lib gapirmayapti, butun o'zbeklar nomidan gapiryapti deb. Ya'ni O'zbekiston ham erta o'rtoq til masalasi kelib chiqmoqchi bo'lsa, turkiy tillar orasida bu juda qiziq masala. O'zbekiston keyin yakka O'zbekiston 40 million emas, balki Afg'onistonda 10 million o'zbek bor. Mana falon yerda 10 million, 5 million o'zbek bor. Mana o'zbek nimasi, o'zbeklar soni turklardan qolishmaydi degan iddaoni qilishi o'zi kichik gap emas mening nazarimda. Men O'zbekiston o'zbeklariga demoqchimanki, bizlar bilan aloqalar ko'proq bo'lsin. Bizlar O'zbekistonning ilmiy maqolalaridan tutib, ashulalaridan tutib, diniy mauizalaridan tutib, siyosiy mauizalari, farhangiy, adabiy hammasini izlaymiz. O'zbekistonning kanallarini har birini aksar ko'pinchasini izlaymiz. Bizlar hatto O'zbekiston aktyorlarining ko'psini taniymiz. O'zbekiston. Chunki bizlar ularni o'zimizga yot, ya'ni begona demaymiz. Bizning farhangimiz bilan ularning farhanglari birday, tili bir, manba bir, xalq bir yerdan aslan bir urug'dan chiqib kelgan bizlar, Oltoy xonadonidan chiqib kelgan kishilar bizlar, o'zbeklar. Bizlarga ko'proq tavajjusi bo'lsin. Misol sifatida bizning universitetlar hozirgi sharoitda vaziyat og'ir. Bizning talabalarimiz o'zbek tilini o'qib chiqqanda shularga ishlash zaminasi Afg'onistonda kam yaratiladi. Shuning uchun o'zbeklar adabiy tilni ya'ni ilm sohasida o'rgana olmaydi. Til misol sifatida bir oldin ham siz aytdingiz, bir so'zlash tili emas. Men shaxsan o'zim bir risola yozdim. Islom mabodisi, ya'ni islomning asoslarini yozdim o'zbek tilida. Mana bunday, ya'ni bu birinchi qadam ediki, biz o'zbek tilini she'r va shoirlik va nasrdan tashqariga chiqarib, boshqa bilimlarning ham tili bo'lishlikka qadam bosishimiz kerak. Masalan, tibbiyot sohasida bizlar asar yaratishimiz kerak. Lekin bu narsalarga biz hozirgi vaziyatda bajara olmaymiz. Chunki bunga katta himoya kerak. Haqiqatan koshki Omu daryo bo'lmasa edi, bizda har vaqt bir-biroz qo'shilib ham bir bo'lardik, birlikda bo'lardik. Ammo Omu daryo shu o'rtadan o'tibdi, bizlarning o'rtamizni kesibdi. O'rtamizni aloyida qilib, bizlarni judo qilibdi. Agar Omu daryo bo'lmay suratda bizda har lahza bir joyda bo'laydik. Ya'ni o'zbeklar, bizda o'zbeklar hamma bir o'zbek. Qachon buruz bo'lsa ham bir joyda, bizda erta bo'lsa ham bizda o'zbek. Har joyda bo'lsa bizda o'zbek aytiladi. Qalbi bizda, qonimiz, qonga qo'shilib bizda o'zbek, bizda hech vaqtdan bizda ayla olmaymiz. Bizda tazkiramizni ko'rsangiz ham, pasportimizda ham o'zbek bitilgan. Bizda o'zbek bizda. Aslan belli bizda. Hech vaqt bizlarni yodlardan chiqarmasinlar va mana bu yerda ko'p o'zbeklar bor. Qanchaho o'zbeklar bor. Ularga boraman, siz aylamasangiz 1 oyda, 2 oyda siz xalos eta olmaysiz. 4 oyda, 5 oyda xalos qila olmaysiz. O'zbek azoron, o'zbek bor, milliardar o'zbek bor. Assalomu alaykum Shahrar, yaxshimisiz? Alaykum, salomat bo'ling. Ishlaringiz yaxshimi? Albatta, qiziq, ajoyib davlatda ko'rishib turibmiz, Afg'onistonda. Bilasiz, ko'pchilik Afg'oniston desa qo'rqadi, qo'rquvga tushadi. Men 2-marta kelishim, siz esa 1-marta kelishingiz. Biz birga
vaqtimiz to'g'ri kelib qoldi va birga sayohat qildik. Siz boshqa joyda g'arbda, men esa janubda, shimolda, ya'ni Siz shimolda, men g'arbda edim. G'arbda edingiz va hozir endi ikkalamiz ham poytaxtda ko'rishib turibmiz. shunday Kobulda hozir ko'rishib gaplashib turibmiz. Siz birinchi marta sayohat qilishingiz va 10 kun davomida biz mana sayohat qilyapmiz. Bu ancha uzun sayohat bo'ldi bu safar. Bir fikrlaringizni gapirsangiz. Endi Afg'oniston haqida taassurotlar nihoyatda ko'pki, agar uni boshdan yozsam bir yaxshi bir kitob bo'ladi. Nasib qilsa u kitobni ham yozish arafasidaman. Har kuni kechqurun 4 varaq, 5 varaqdan yozib boryapman. Ana hozir 10 kundan beri Afg'onistondasiz. Hali siz Afg'oniston o'zbeklarini yashaydigan bir viloyatga, tarixiy viloyatga bormadingiz. Lekin o'zbeklar bilan gaplashdingiz. Qanaqa xulosa keldingiz? U yerdagi mana shu joydagi o'zbeklar bilan, Afg'oniston o'zbeklari bilan bizni o'zbeklarimiz nima farqi bor? Asosiy jihatlari. Janubiy Turkiston o'zbeklari nihoyatda bir-birini qadrlaydi, bir-biri bilan ahil inoq va bir-birini himoya qiladi, birikish bor. Bir jihatdan quvonasiz shunday odamlar borligini. U aytdiki, "Sen Navoiyni bobom deb hisoblaysanmi?" dedi. Albatta hisoblayman. Sen nima deydi? Zahiriddin Muhammad Boburni bobom deb hisoblaysanmi? Albatta. Sulton Husayn Mirzoni, albatta. Ular qachon yashagan bu yerlarda dedi. Ular Lutfiy bobomiz misol uchun tavalludiga 660 yil bo'lyapti. Amir Temur Afg'onistonni egallagan vaqtlarda Amir Temur 30 yoshda bo'lganda Lutfiy bobomiz endi tug'ilgan. Tasavvur qilyapsiz. Demak 700 yil, 800 yil, hatto bir jurnalist do'stimiz aytdiki, 2000 yilgacha olib boradigan ma'lumotlar bor, o'zbeklar bu yerda yashaganligini isbotlaydigan ma'lumotlar bor deyapti. Navoiy shu yerda, Bobur shu yerda, Amir Olimxonlar bor, Xudoyorxonlarning qabrlari bor. Hatto Abroyxon Beruniyning qabri bor, Mashrab bobomiz shu yerda. Bilasizlarmi, ijtimoiy tarmoqlarda Mozor Sharifda zilzila bo'libdi deydi yoki nimadir hodisa bo'lsa, nechidir tonna oziq-ovqat mahsulotlari, moddiy yordamlar O'zbekistondan yetkazildi deydi va ayrim bir fikri insonlar yozadiki, ular nimaga afg'onlarga beryapsizlar, unaqa, nima uchun ularga moddiy yordam berasizlar, o'zimiznikilarga qaranglar. Yo'q, og'aynilar, bu yerda Faryobda, umuman Maymanada, bu tuproqlarda o'zbeklar yashaydi. Juda ko'p o'zbeklarga moddiy yordam kelyapti. Siz shuni anglang. Bu yerda o'z millatdoshingiz uchun noningizni bir burdasini beryapsiz va undan tashqari mana shu narsa bitta gap meni ta'sirlantirdiki, yo'q, bizga moddiy yordam kerak emas. Qachonki bizda kor-hol bo'ladigan bo'lsa, uylarimizni tiklab berish yo moddiy yordam berish shart emas. Bizga o'zbek tilidagi kitoblar kerak deyishdi. Men bu yerga kelib bildimki, mana 10 kundan beri beminnat meni yordamchim bo'lib, beminnat shu misol uchun kerak bo'lsa nonini bir burdasini, uyidan bir joyini berib turibdi. Misol uchun O'zbekistondan kelgan bir begona odamman. Yana qaytib kelamanmi, yo'qmi bilmayman. O'zi O'zbekistonga bora oladimi, yo'qmi? U haqida hech qachon o'ylamadi. Shunchaki men o'zbekman, o'zbek tilida gapiryapman va shunaqa yordam bergan odamlar yuzlab, minglab sanab berishim mumkin. O'zbek millatini sharafini himoya qiling. Mayli, u gunoh qilgandir, nimadir yomon ish qilgandir, uni jar solmang. Mana bu o'zbek unday qildi, mana bu yerda, shu yerda ham Istanbulda ham shunday qilishyapti, Dubayda bunday qilishyapti. Kerak emas unaqa gaplar. Bo'lsa, aytiladi, bir narsani yomon ishni ko'rsang, o'sha devorni suvab qo'y deydi. Shuning uchun o'zbekni orini, g'ururini ko'tarishga bo'lgan ishlarni ko'paytirishimiz kerak do'stlar. Siz oldingizga mana men Afg'onistonlikman desa va sizni tilingizda gapirsa, ularni itarmang, chunki ular ham o'zbek, Janubiy Turkistonlik millatdoshlarimiz va qondoshlarimiz. Ularga e'tibor bering, ularni dardiga malham bo'ling, chunki ular yillar davomida shu yerda jafo ko'rishgan, qancha qiyinchiliklarni boshdan kechirishgan va biz ularga yordam berishimiz kerak. Men bu zamon farzandiman, millati o'zbek buyuk sohib Qur'on farzandiman. So'rsangiz aslu nasab, men bu zamon farzandiman, millati o'zbek buyuk sohib Qur'on farzandiman. Menga shoirlik maqom, erur Navoiydan nishon, ham shijoatda ulug' Shayboniyxon farzandiman.